Сіз ахбарат дастуру билан танишасыз. Пойтахтымыздагы ахбарат ва оммавий коммуникациялар агентлигида мутахассислар иштирокида пандемияга каршы көрилаётган чора-тадбирлар бўйича мунтазам маълумот бериб борилмоқда. Навбатдаги брифинглерде пандемия шароитида озуқ-овқат хавфсизлигини ҳамда нарх барқарорлигини таъминлаш, ёшлар ва хотин-қизларнинг бандлигини ошириш каби долзарб масалалар юзасидан мутасаддӣ вазирлик ва ташкилотлар вакиллари ахбарот берди. Нарх ошиши эҳтимоли юқори бўлган маҳсулот турлари hududlar kesimida oldindan prognoz qilinib, natijalarga ko'ra mahsulotlar arzon bo'lgan hududdan narx oshgan hududlarga intervensiya qilish choralari ko'rib borilmoqda. Mahsulotlarning zaxirasi doimiy shakllantirib borildi. Zaxiraga asosan 1,5 ming tonna kartoshka, 1,5 ming tonna piyoz, 1,3 ming tonna sabzi, 900 ming tonna tuxum, 1000 tonna guruch, 1 ming tonna un, 400 tonna yog'at, 450 tonna shakar zaxirasi doimiy yangilanib borilmoqda. Yetishtirgan qishloq xo'jalik mahsulotingizni dehqon bozorlariga olib kirishda hamda ularni realizatsiya qilishda tamagirlik yoki shunga o'xshash boshqa to'sqinliklarga duch kelsangiz, Bosh prokuratura kom markazining qisqa raqamli 1007 telefoniga yoki Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining 71 kodi bilan 233 1007 ishonch telefoniga murojaat qilishingiz mumkin. Vazirligimiz Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bilan hamkorlikda xotin-qizlarni o'zini o'zi band qilish evaziga bandlikni ta'minlash bo'yicha zarur choralar ko'rish, shuningdek, mahalla guzarlarida kasbga o'qitish dasturi doirasida 33 ming nafar ishsiz xotin-qizlar va yoshlarni o'qitishni rejalashtirmoqda. 141 ming 887 nafar ishsiz, 57 ming 958 nafar kam ta'minlangan xotin-qizlarning har biri bilan suhbatlar o'tkaziladi hamda ularning ijtimoiy ahvoli, turmush tarzi, imkoniyatlari va qiziqishlari o'rganib chiqiladi. Mazkur o'rganish natijalari tahliliga ko'ra, hokimliklar sektor rahbarlari bilan hamkorlikda xotin-qizlarning bandligini ta'minlash bo'yicha manzilli ishlar tashkil etiladi hamda mahallalarning o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqqan holda har bir mahalla uchun alohida yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. 7 sinfdan boshlab to'p bitirguncha maktab o'quvchilarini kasbga qiziqtirish, ularga bo'lajak kasb haqida tushunchalar va boshlang'ich tayyorgarlik berish dasturi kiritiladi. Har bir tumanda shunaqa maxsus professional yo'naltirish, ya'ni kasbga va tadbirga yo'naltirish sinflari alohida ochamiz. Bitiruvchilarga ular egallamoqchi bo'lgan kasb haqida aniq tushuncha va boshlang'ich bilimlar berib kelamiz.